Menda bor millionta житель, men ularni zulmat davriga olib boraman. Kim uxlayotganda musiqa chaladi? Nima, hech kim? Yo'q, Frost. Ha? Kel, men yangi do'kon ochdim, bir kirib ko'r. O, zo'r do'kon bo'lsa kerak. Qani, kirib ko'raylikchi. Qani? Bruh. Sen nima, shu do'konmi? Bundan axir million million pul topsa bo'ladi-ku. Yo'q, seni otib tashlayman. Mana senga. Qani, meni do'konimni ko'r. Eng zo'r do'kon meniki. Mayli, qani, kirib ko'raylikchi, qanaqa do'kon ekan. Ey, bu ham shunaqa do'kon-ku. Nima, sen ham shunaqa do'kon ochdingmi? Ha. Yo'q. Bo'ldi, bolalar, mening yangi do'konimga kiraveringlar, kiraveringlar. Bu yerda maza qilasizlar. Mana shu tugmachani bossam, hammanglar maza qilasizlar. Okey, i. Sen kimsan? Pochkani xo'jayinimisan? Yo'q, mayli, bo'ldi. Hozir mana shu tugmachani bosaman, hammamiz maza qilamiz. O, muncha mazza. Voy. Nima bu? Bu kemami? Bu yer kim? E, assalomu alaykum. Kimsiz siz? Yo'q, sen kimsan? Men Frostman. Menga yordam bera olmaysizmi? Yo'q, meni vaqtim yo'q. Ha, mayli. 10 millionta olmosga yordam berishim mumkin. Nima? 10 millionta olmos, yo'qoling. Sizlar ham shu holga tushasizlar, yana bir marta menga gapirsanglar. Qoching! Bo'ldi, bolalar, endi meni qirol deb chaqirasizlar. Tushundinglarmi? Sizchi? Bo'ldi, bolalar, endi buni nishonlashimiz kerak. Qaysidir kemani portlatamizmi? Ayniqsa mana bu. Qani, portlatamiz. Yo'q, yordam beringlar, portlatmanglar, iltimos menda, yordam, yordam. Sizchi? Frostga obuna bo'ling. Frostga obuna bo'lsangiz, meni o'ldirishmaydi. Lekin siz menga obuna bo'lmadingiz, endi men bularni portlataman. Qani, ketdik, shaharga ham kelib oldik, bolalar. Yo'q, mana qasrlarni qaranglar, qanday chiroyli. Yo'q, sen kimsan? Men sayyohlarni bu yerni kuzatib yuruvchi odamman. Yo'q, seni otib tashlayman. O'zim bo'ldi. Yo'q, bu axir bozor-ku. Assalomu alaykum. Siz nima sotasiz? Men har xil sut sotaman. Mana. Yo'q, sut. Bu qanaqa sut? Bu super kuch beradigan sut. Mayli, olaman, qani, bering. Mana. Endi men buni sinab ko'rishim kerak. Voy, bu qoravoy kim? Men qayerdan bilaman? E, o, sizga kim yoqadi? O, bunday kichkina. Ketdik, o'ynaymiz. Ya, katta bo'lib qoldim. Yo'q. Men seni o'ynamayman. Mayli, xayr. Sen do'stingdan ayrilding, endi o'ldiraman. Yo'q. Let's go. Qani, kimlar bor ekan? Assalomu alaykum. Siz endi mana shu yerda o'tirasiz, tushundingizmi? Mayli. Yes. Yo'q. Yo'q, bu yer bunchalar chiroyli. Nima yig'layapsiz, bro? Mening dadam tashlab ketdi. Ular o'ldilar. Eh. Yo, mayli, xafa bo'lmang. Mana bu yerlarni ko'ring, qanday chiroyli. E, o'libdilar. Mayli, hamdardlik tilaymiz. Ye, nima qilyapsiz? Ketdik. Yo'q. Yo'q, yo'q, sen Ender Dragonmisan? Yo'q, men Ender Dragon emasman. Yo'q, yo'q, sen Ender Dragonsan. Yo'q, men Ender Dragon emasman. Ender Dragonsan. Yo'q. Jamol? U asabimga tegdi. Yo'q, bu axir ajdarku. Ajdarlarni umrimda ko'rmaganman-ku. Excuse me, jonim. Ha, nima deysiz? Mana bu Siz bilan mana bu odam o'ldirding. Ye, ye. Nimaga? Sizni endi biz qamashimiz kerak. Yo'q, nimaga? Yo'q, siz qonunga rioya qilmadingiz. Men qarshi chiqsamchi? Mayli, orqangizdan yuraman. Ketdik. Yo'q, bu qasrlar naqadar chiroyli. Yo'q. Jamolni qaranglar. Yo'q, onasini ajdarho. Yo'q, bular askarlarmi? Qanday askar? Men ham otib ko'rsam bo'ladimi? Mayli. Qani? Shundoq tortib turib bitta qo'yib yuboriladimi, otiladimi? Ha. Qani? Uh, men zo'rman, merganman. Ko'tarolmay o'lib qoldi. Qani, ketdik. Yo, endi drakonni oldiga житель qo'ydingizmi? Житель buni yeb qo'yadi-ku axir. Buyoqqa. Bormayman. Men buni yeyman. Yo'q, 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 yema, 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 yema. Yo'q xudoyim, bu qirolning shahrimi? Ha, yuring, kirishimiz kerak. Mayli, mayli Jamol, sen birinchi kir. Qani? Yo'q. Qirol, siz sakrashni bilasizmi? Yo'q. Sakrashni bilasizmi? Yo'q. Sakrang, sakrang deyapman. Yo'q deyapman. To'xtalar. Yo'q, yo'q, yo'q. U bu Frostning o'rnisari-ku. Salom garang, chiqoq, yaxshimisan, Luli. Sen bizni saltanatga kelganing bilan po'xta tabriklayman. Seni biz o'ldiramiz baribir, o'ylama, brachkim. Tushundingmi? Agar men sizni qirollikdan haydab, shuni qirollikni tortib olsamchi, Qo'lingdan kelmaydi. E, u, nima deyapsan? Hozir ko'rsataman senga. Jamol. Okey. Hozir o'lasan. Let's go, endi men qirolman. Ye, Jamol, sen nima qilyapsan? Bu qirollikni menga bo'shatib berasan. Ye, nega Jamol? Bo'shatib bermasang seni otib tashlayman. Eh, senaqa do'st, hayb. Shuning Menga poxoy. Endi yo'qol bu yerdan. Yo'qol. Ha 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 ha. Hali Jamoldan qasosimni olaman, ko'rasizlar. Yo'q, endi men bu yerdan qanday chiqaman? Voy bro, meni qutqaring. Yo'q. Rahmat bro, meni qutqaryapsiz. Поддержка sizlar. Battar bo'l, ketdik. Yo'q bro, bu yer qayer? Bu yer yetillarkan. Biz bu shaytonlar bilan qo'zg'olon boshlayapmiz. Sen ham bizga Bu yer nima? Bu yer chiqish yo'li. Ha, bu yetillar bilan rostdan qo'zg'olanyaptilar. Axir meni Jamol do'stim-ku. Yo'q, sizlarga xabar beraman. Hammangni portlatib chiqaman. Battar bo'llaring. Mana sizlarga. Qani men ketdim. Chiqish yo'li sari olg'a. U ana Jamol tolga keldi. Yo'q, nima? Men hech narsa qilmadim. Yo, nima qilyapsan Jamol? Men axir bu yerning prezidentiman. Men qo'limdan kelgancha ish qilaman. Yo'q, axir bu qonunga xilof. Bizda bu yerda prezident yo'q. Yo'q, men prezidentman, tushundingmi? Jamol, bu fikringdan qayt, tushunding? Bu yomon ish. Yo'q, meni fikrimdan qaytara olmaysan. Fikrimdan qaytaradiganlar. Okey, men mana shu bilan shunday portlataman. Yo'q, meni kechir. Mayli, kechiraman. Ketdik bo'lsam-eki. Uzr. Ketdik. Qani, uyga go. Oh. Mana uyim yo'q, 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 yo'q. Bunlar nima bo'ldi, Jamol? Sen deb bizni uy yo'q bo'lib ketibdi. Boshqa joyga, boshqa joyga hozir. Boshqa karta yo'q. Tushunding? Endi xayr. Tushundingmi? Bo'pti. Bizni kanalni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Obuna va layklarni bosib qo'ying. Sizlar bilan men Frost bo'ldim.